Assalomu alaykum, hurmatli futbolning ashaddiy muxlislari, e'tiboringiz markazida sizga dunyo futboli va futbol dunyosidan eng qaynoq va so'nggi xabarlarni yetkazuvchi Futbol olami kanali. Do'stlar, videorolik oldidan sizlarga doimiy hamkorimizni eslatib o'taman. Uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlab topishni istasangiz, omad silkasi kommentariyada. Kompaniya birinchi ro'yxatdan o'tayotganlarga 100 dollargacha bonuslarni taqdim etmoqda. Shoshiling. Diqqat do'stlar, ushbu futbolchini taniganlar javoblaringizni kommentariyalarda kutib qolaman. Qani ko'ramiz, kim topag'on, kim bilog'on. Real La Liga 16-chi tur doirasida Elche bilan 1-1 hisobda durangni qayd etdi. O'yinda hisobni 20-daqiqada Marko Asensioning zarbasi darvoza to'siniga tegib qaytgach, unga boshi bilan zarba bergan Luka Modrić ochdi. Xorvatiyalik futbolchi Real safida ilk bor boshi bilan gol urdi. U bu ishni Madrid jamoasi safidagi 364-chi o'yinda uddaladi. Modrićning Realdagi jami gollar soni esa 26-taga yetdi. Luka 2012 yildan beri Real sharafini himoya qilib keladi. U klub bilan hozirgacha 17-ta sovrin yutgan. Luis Suarez Atletico'da Falcao'ning rekordini takrorladi. Atletico La Liga 16-chi turda Hetafeni 1-0 hisobda mag'lub etdi. Ushbu o'yindagi yagona golni Matrashchilar hujumchisi Luis Suarez urdi. Luis Atletico safida La Liga'dagi dastlabki 11-ta o'yinda 8-ta gol urdi. Bu Atletico'ning 21-asrdagi yangi o'yinchilar orasidagi rekordning takrorlanishidir. Luis Suarezgacha bo'lgan rekordchi Radamel Falcao ham Atletico'dagi faoliyatini xuddi shunday natijalar bilan boshlagandi. Sergio Reguilon: qandaydir sovrin yutishimiz shart. Tottenham himoyachisi joriy mavsumda jamoasi bilan sovrin yutishga ishonmoqda. Men Mourinho'ning har bir yangi klubdagi 2-chi mavsumida sovrin yutishni eshitganman. Unga qarab o'ziga ishonadigan odamni ko'ryapman va shunday gaplarni eshitishni xohlayapman. Ha, biz albatta nimadir yutamiz, nimadir yutishimizga ishonaman. Bunday kayfiyat bilan maqsadga erishishimizga ishonaman, deydi Reguilon. Do'stlar, shu orada sizlarga aytib o'tmoqchimanki, o'tib borayotgan 2020 yilda erisha olmagan maqsadlaringizga albatta kelayotgan 2021 yilda erishishga qattiq harakat qiling. 31 dekabr men uchun bayram emas, shunchaki o'tib borayotgan yilning so'nggi kuni. Siz uchun-chi?